Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz yana internetda sarmoyasiz pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz va bu videoda pul yechib ham ko'rsatamiz, ya'ni isbotlab o'tamiz. Ya'ni bu saytda hozir videoga olmoqchi bo'lgan saytim ko'pchilik pul to'lamaydi deb chiqardi. O'shaning uchun shu videoda men pul yechib ham ko'rsatmoqchiman. Videoni boshlashimdan oldin oxirgi videomda men konkurs e'lon qilib o'tgandim, mana mana shu videomda. Va hozir bu videomizdagi konkurs g'olibini ham aniqlab o'tamiz. Videoga kiramiz. Mana konkurs minimum 50 ta like'dan oshgandan keyin men konkurs g'olibini aniqlayman degandim. Hozir 88 ta like bo'pti. Agar shu 100 ta yoki 100 tadan oshganda biz, ya'ni sovrinni 2 ga bo'lmoqchi edik. Ya'ni 50 rubl 50 rubldan yoki qancha like bo'lgan bo'lsa o'shani teng 2 ga bo'lmoqchi edik. Hozir 100 ta like ga chiqmabdi, shuning uchun bitta g'olibni aniqlaymiz. Demak, g'olibni aniqlash uchun biz videomiz selkasini kopirovat qilamiz va bizani randomli programmamizga o'tamiz. Mana randomli saytimizga o'tib olib, bu yerga videomiz silkasini qo'yamiz va bizga danniylarni chiqarib beradi. 88 ta like, 150 ta kommentariya bo'pti. Zagruzit dannini bosamiz va hozir videomiz g'olibini aniqlaymiz, ya'ni konkursimiz g'olibi bizdan 88 rubl yutib olishlari mumkin. Mana bosamiz tugmani. Ko'rib turganingizda mana bu konkursimiz g'olibi Diyorbek blogger, ya'ni hozir bundan oldingi videomizda ham blogger nomli kanal yutdilar. Hozir mana Diyorbek blogger yutdilar. Demak, sizni tabriklaymiz. Kommentariyalar bu ajoyib. Yutuqni olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Telegram lichin akkaunt silkamiz opisiyanida bo'ladi. Demak, bo'lmasa sizlar tayyor bo'lsanglar, men videomiz asosiy mavzusiga o'taman. Demak, mana ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz ham xuddi BestGen sayti, bu sayt Abmenik sayt hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu sayt haqida bundan oldin ham YouTube kanalimda video chiqaruvdim. Ya'ni mana mana videomda shu sayt haqida to'liq ma'lumotlar berib o'tgandim, ya'ni internetda mana har kuni sarmoyasiz 20 dollar ishlash. Agar bu sayt sizlarga yoqsa, polni informatsiyalarni bilmoqchi bo'lsanglar, mana shu videoni birinchi ko'rib, keyin qaytsanglar mumkin. Bu videoda asosiy biz pul yechib ko'rsatamiz, ya'ni ko'pchilik aytdi, bu sayt to'lamaydi deb, o'shanga isboti bilan pul yechib ham ko'rsatmoqchiman. Hozir sizlarga qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Saytda asosiy vazifasi bu abmenning hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, har xil kriptovalyuta, internet kashlo, bankskoy karta va birjalar bor. Bu yerda biz kriptovalyutani rublga, rubllarga, dollarga, ya'ni dollar yana qanaqadir kriptovalyutaga alishtirsak bo'ladi, bankskoy kartalarga o'tkazsak bo'ladi. Bu sayt o'ziga 4000 dan ortiq abmenniklarni yiqqan va eng ishonchlilarini yiqqan. Shu bo'limga kirib, mana biz bu yerdan o'zimizni valyutalarimizni alishtirishimiz mumkin. Misol uchun kiwi rubldan biz payerga pul o'tkazmoqchi bo'lsak, mana payer rublni bosamiz, shu tariqa bizga abmenniklarni va kurslarni ko'rsatib chiqadi. Agar sal pul ishlamoqchi bo'lsanglar, mana payerdan kiwi ga pul o'tkazsanglar, ya'ni payer hamyondan kiwi hamyonga pul o'tkazsanglar, sizlar ozgina summa ham ishlab olishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, payerdan 1 rubl o'tkazsanglar, kiwi ga 1 rubl 1 kopek bo'lib boradi. Kattaroq summa o'tkazsanglar, yaxshigina summa ishlab olishingiz mumkin. Demak, men aytib o'tgandim, bu saytdan qanaqa qilib sarmoyasiz pul ishlash kerakligini, bu partner bo'limidan bo'ladi. Registratsiyadan o'tish qanaqa qilib ko'rsatdim buni ham. Bundan oldingi videomda, ya'ni boya ko'rsatib o'tgan videomda, endi hozir men profilimga kirib olaman. Mana ko'rib turganingizdek, bu saytda hozir balansimda mana 3 dollar yig'ilibdi. Hozir sizlar bilan birga mana shu pullarni yechib olamiz, ya'ni 3 dollarni hammasini yechib olamiz. Undan oldin mana buni ham ko'rsatib o'tdim, ya'ni har soatda kirib Bitcoin ishlab olishingiz mumkin. Bu yerda krani bor o'zini. Mana Bitcoin kashlo adresimizni yozamiz va captchadan o'tamiz. Mana captchadan o'tib bo'lganingizdan keyin получить bonus tugmasini ustiga bir marta bossangiz, sizlarga har soatda 1 satoshidan 100 satoshigacha bonus beradi. Bu sarmoyasiz. Endi videoni cho'zmasdan biz pul yechishga o'tamiz. Ya'ni pul yechish uchun bu yerda mana zakazat bo'limi turibdi. Knopkasi, ya'ni shu knopkaning ustiga bir marta bosamiz va bizani mana avtomatikki pul chiqarish bo'limiga o'tkazib yuboradi. Ya'ni boshida aytib o'tganman. Undan oldingi videoda ham qaysi hamyonga pul chiqarmoqchi bo'lsanglar, buni birinchi bo'lib mana profil bo'limidan kiritib qo'yishingiz kerak hamyonni. Hozir meniki avtomatikki turibdi va pulni ham yozib qo'ygan, o'zi 3 dollar. Shu tugmani ustiga bir marta bosamiz va bizani pulimiz mana ketdi, istoriyaga qo'yildi, status rasmiy trendda deyapti, ya'ni ko'rilyapti. Bu saytdan pullar mana 5 kun, ya'ni ish kunida tushib keladi. Ko'rib turganingizdek, lekin unaqa 5 kunga cho'zilmaydi. Menga bir bundan oldingi pul yechganim 8 soatdami kelib tushgan, lekin 100% to'laydi bu sayt. Mana endi menimcha bu videoni biz YouTube kanalimizga qo'ygunimizcha pullarimiz kelib tushadi. Pul kelib tushganini qattan bilamiz desanglar, buni birinchi bo'lib Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, Telegram kanalim opisiyanida bo'ladi silkasi, zakriplyonni kommentariyada ham bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yishingizni maslahat berib o'tardim.
Çünkü qaysi saytdan pul ishlab yetgan screenshotlarimni hammasini birinchi bo'lib Telegram kanalimga tashiman va bu orqali boshqa sarmoyasiz va sarmoyali pul ishlash yo'llarini ham Telegram kanalimda ko'rsatib o'taman. To'lashiga ishonmayotganlar bo'lsa, mana Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar, screenshotlarni ko'rasizlar. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi qisqa videomiz shundan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt tilkasi opisaniyada va zakriplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, mani qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.